O'zbekiston Respublikasi Konstitutsiyasining 33 yilligiga bag'ishlab Oqqo'rg'on tumanida "Konstitutsiya huquq va erkinligimiz kafolati" mavzusida Zakovat intellektual o'yini tashkil etildi. Mazkur bellashuv yoshlarning bilim salohiyatini namoyon etishda, ularning ijtimoiy huquqiy jarayonlarga jalb qilishda samarali vosita bo'lib xizmat qiladi. Navbatdagi lavhamiz shu haqda. Oqqo'rg'on tumanidagi kasbiy ko'nikmalar markazida bo'lib o'tgan ushbu tadbir O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi Toshkent viloyati kengashi, Toshkent viloyati kasbiy ta'lim boshqarmasi va Zakovat intellektual klubining hamkorligida tashkil etildi. Tadbirda viloyatdagi kasbiy ta'lim muassasalarida tahsil olayotgan o'quvchi yoshlar ishtirok etdi. Albatta, ushbu o'yinlar O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi yoshlar birlashmasining maqsad vazifalarini hayotga tatbiq etish, ularni yoshlar orasida keng targ'ib qilish, mehnat faoliyatini boshlamagan yoshlarga kasaba uyushmalarining faoliyati to'g'risida ma'lumot berish maqsadlarini ko'zlab tashkil etildi. Qolaversa, Zakovat intellektual o'yini yoshlarning intellektual bilimlarini namoyish etishlariga sharoit yaratib berish, qolaversa, huquqiy bilimlarni oshirish maqsadida o'tkazildi. Ishtirokchilar 24 ta mantiqiy, huquqiy va kasaba uyushmasi faoliyatiga oid bo'lgan savollarga javob topishdi. Qiziqarli savol-javoblar, bilimlar va fikrlar to'qnashuviga boy tarzda o'tgan o'yinda g'oliblikni Oqqo'rg'on tumani ikkinchi son texnikumining Adolat yulduzlari jamoasi qo'lga kiritdi. Ikkinchi o'rinni Oqqo'rg'on tumani birinchi son texnikumining Komil Sulton jamoasi, uchinchi o'rinni esa Bo'ka tumani ikkinchi son texnikumining Intellekt jamoasi egalladi. Zakovat o'yinida biz 9 ball bilan birinchilik qo'lga kiritdik. Bunda, to'g'ri, biz qiynalgan savollar ham bo'ldi, biz oson topgan savollarimiz ham bo'ldi. Bunda biz yangidan yangi ko'nikmalar va yangi do'stlar orttirdik. Agar jamoaviy hamjihatlik bo'lmaganda, balkim yutmasdik. Hamma o'zini fikri bilan o'zi bo'lganda, jamoa bilan hamjihatlikda ishlaganimiz uchun yutdik deb o'ylayman. Tadbirlar o'tkazgan o'sha biz yoshlar uchun juda katta foyda deb o'ylayman. Mazkur musobaqa nafaqat bilim sinovi, balki yoshlarda mantiqiy fikrlash, tezkor xulosa chiqarish va jamoa bilan ishlash malakalarini kuchaytirish imkoni hamdir.